Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xo'p, bu safargi videomiz sviterlar haqida bo'ladi. Xo'p, yana takror aytaman, bu sviterlarimiz garantiyalik, razmerlari ham chiroyli, to'liq razmerda tushadi. Buni albatta olib kiyish kerak. Buni albatta olib kiyish kerak. Ichlarini ham mana nachoslik, mana ranglari o'zgarmaydi. Chidamlilari ham baquvvat, haligi cho'zilib, burishib, g'alati bo'lib ketmaydi. O'zini hurmat qiladigan akalarimiz diqqatiga. Ochiq svetlari ham bor, mana ko'rib turishlaring mumkin. Buni razmeri 1 XL dan 3 XL gacha и velikan razmerlari xo'p 58 dan 60 gacha razmeri bor. Ko'rishlaring mumkin. Narxlariga kelsak, 155 ming so'mdan. Akalar, 155 ming so'mdan. Mana ko'ringlar, aka. Qalinlar, ichi mexli. Oldilari ham yumshoqqina, tanaga yumshoq botadi aka. Jon aka bir ko'rmasalaring bo'lmaydi buni. Olinglar. Narxlari arzon, dastavka xizmatimiz bor. Bemalol murojaat qilishlaring mumkin. Telefon raqamlarimizni ham yozamiz. Mana qator polniy mana shu assortimentlarimiz. Deylik bir optimga olaman deganlari ham bo'lishi mumkin. Optimga olaman deganlar uchun ham gaplashaveramiz. Telefon raqamlarimizni yozib qo'yamiz. Narxi 155 ming so'm. Bitta olasiz. Xohlasangiz bir Xorazmdan bo'ladimi, Surxondaryodan bo'ladimi, Qashqadaryodan bo'ladimi, dastavka qilib, BTS orqali jo'natib yuborishimiz mumkin. Bundan tashqari Telegram kanalimiz bor, YouTube kanalimiz, Instagram kanallarimiz bor. Bexijolat, ko'ngillaring xotirjam bo'lsin. Ismim Avazbek. Familiyam Ahmadaliyev. Bexijolat murojaat qilaveringlar. Yana takror aytaman, narxi 155 ming so'mdan. Akalar, buni kiymasak bo'lmaydi. Olinglar aka.